Xalq uchun bo'lsa, xalq maza qilsin. Sindirish kerak bo'lsa, mana biz sindiramiz. Любой bitta avtosalon manday qilib bera olmaydi. Qilib bera olsa, ko'rib turgan barcha avtomashinalaringizni sovg'a qilib yuboraman. Jetour X90 Plus diler avtosalon bahosi 461 million so'm. To'g'rimi? Abza esa 441 million so'mdan 2 yilga o'z tan narxiga, o'ziz nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Qilsa qilsin, xalq maza qilsin. X90 Pluslarni naqd pulga 389 million so'mdan rasmiylashtirib beraman. Bestun T55 diler avtosalon bahosi 348 million so'm. To'g'rimi? Abza esa bu avtomashinani 2 yilga o'z tan narxiga foizsiz o'zingizni nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Qilsa qilsin, xalq maza qilsin. Naqd pul bilan kelganlarga Trackerni narxiga Bestun T55 ni 276 million so'mdan o'z nomingizga rasmiylashtirib beraman. Undan tashqari o'z tan narxiga bo'lib to'lashga xarid qilgan har bir mijozimizga propan, порог, полик va radiator защита si Avtocentr Buxoro avtosalon tomonidan sovg'a qilinadi. Shu videoga like bosgan va bizga obuna bo'lgan har bir insonga shu yilga kamida Jetour X90 Plus minish nasib qilsin.